Bugungi video lavha sotilgan zargarlik buyumining har bir grammi uchun to'lanadigan 1000 so'm miqdoridagi to'lov hisobotini elektron soliq xizmati orqali jo'natish haqida bo'ladi. Birinchi qiladigan ishimiz may.soliq.uz saytiga kiramiz. Bu yerdan jismoniy, yuridik yoki yakka tartibdagi tadbirkorlar bo'limini tanlaymiz. Bizning holatda yuridik shaxslar uchun shaxsiy kabinetga kirishni tanlaymiz. Elektron raqamli imzo sahifasi ochiladi. Kerakli ERI kalitini tanlaymiz va kirish tugmasini bosamiz. Keyingi sahifada ERI kaliti paroli teriladi va OK tugmasi bosiladi. Keyingi sahifada yuridik shaxslarning hisobotlarini yuborish bo'limini tanlaymiz. So'ngra hisobotlar jurnali sahifasida elektron shakllar tugmasini bosamiz. Ochilgan jurnalda boshqalar tugmasini bosamiz. Keyingi sahifada 411 kod, alohida tovar bilan savdo qilganlik yoki xizmat ko'rsatganlik uchun yig'im hisobotlari bo'limini tanlaymiz. Keyingi sahifada oltindan yasalgan zargarlik buyumlariga yig'imlar hisob-kitobi bo'limiga kiramiz. Keyin hisobot detallari to'ldiriladi. Oxirida oltindan yasalgan zargarlik buyumlariga yig'imlar hisob-kitobi jadval qancha miqdorda soliq to'lash kerakligini avtomatik tarzda hisoblab beradi. So'ng jo'natish tugmasi bosiladi va hisobot yuboriladi. Shu bilan hisobot topshirilgan sanaladi.